Yomonmiz. Yana nima? To'r 6-chi ko'chada butun bir otryad bilan kurashyapti. Bizni taklif qilmadiyammi? Kapitan, portalni yopmaguncha ulardan qutula olmaymiz. Unga hech qanday qurol ta'sir qilmayapti. Balki gap qurolda emasdir. Unga chiqib olmoqchimisan, lekin qanday qilib? Qanday chiqishni bilaman. Sal itarib yubora olasanmi? Ishonching komilmi? Ha, qiziq tomosha bo'ladi. Qani bo'l, burul tezroq. Kapitan, Madison yaqinidagi 42-chi bankka odamlarni qamashdi. O'sha yoqqa ketyapman. Hamma tashqariga chiqsin, tez! Yes!